Majburiy ijro byurosi Buxoro viloyat boshqarmasi tashabbusi bilan hududiy bo'limlar ish yurituvidagi aliment undiruvlari bilan bog'liq ijro hujjatlari ijrosini yanada jadallashtirish, ijro hujjatlarini to'liq xatlovdan o'tkazish va ijro hujjatlari ijrosidan nazoratni kuchaytirish maqsadida yanvar oyining ilk kunlaridan boshlab aliment oyligi tadbiri o'tkazilmoqda. Tadbir davomida jami 3.4 milliard so'm miqdordagi qarzdorliklar undirildi. 232 ta oilalar yarashtirildi. 21 nafar qidiruvdagi qarzdorlar va bitta transport vositasi topildi. Uzoq muddat davomida voyaga yetmagan farzandlarning moddiy ta'minotidan bo'yin tovlagan 28 nafar shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47.4 moddasi bilan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, mazmunan ko'rib chiqish uchun sudlarga yuborildi. Tadbir davomida byuroning Buxoro shahar bo'limi xodimlari tomonidan 758 million so'mlik aliment qarzdorliklari undirilib, 48 nafar oilalar yarashtirildi. Shuningdek, 6 nafar aliment to'lashdan bo'yin tovlab kelgan shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik masalasi hal etish bo'yicha sudlarga hujjatlar yuborildi. Viloyat miqyosida bu kabi tadbirlar davom etmoqda.